Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlar, barcha-barchangiz bilan yana bir bor qora ajdarho admini Xol Muhammad o'z ishini boshlaydi. Ha, qadrli futbol muxlislari, bizda bor yo'g'i bitta xabar bor. Bugungi mavzuyimiz futbol haqida emas. Bugungi mavzuyimiz ba'zi bir obunachilarimizni fikrlarini, izohlarini inobatga olgan holda javob beramiz. Avval mana bu xabarga diqqat qiling. Persepolis klubi Sherzod Temirovni jamoadan ketganini e'lon qildi. Temirov qaysi jamoaga o'tishi hali noma'lum, lekin ma'lumotlarga qaraganda u Eronning yana bir boshqa klubi Zobahan klubida o'z faoliyatini davom ettiradi. Nima bo'lgan taqdirda ham Temirovga omad tilaymiz. Endi ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Bugun ba'zi bir negativ va bizni qo'llab-quvvatlaydigan obunachilarning savollariga imkon darajasida javob berishga harakat qilamiz. Avvalambor savolga shunday javob bermoqchiman. Nima uchun kanal nomi Qora Ajdarho deb? Qadrli futbol muxlislari, bilasizmi? Har bir inson o'zi uchun qanaqadir brend yaratish kerak, ya'ni bir narsaga asos solish kerak. Shundagina inson bu hayotda qilayotgan ishi bo'ladi. Albatta, Qora Ajdarho bu hech qanaqa Xitoylarga yoki Koreyslarga yoki Yaponlarga taqlid qilinmagan. Shunchaki men kanal ochishimdan avval YouTube'ga va internetga shunday qidiruv berganmanki, yagona, ya'ni umuman hech kim asos solmagan kanal qidirib. Juda ko'p xabarlar, juda ko'p ma'lumotlarni menga berishgan, hattoki yangi nomlarni aytishgan, lekin aynan o'zim asos solgan mana shu nomni o'zim topganman, ya'ni Qora Ajdarho deb va mana shu bilan inshaalloh kanalim davom etadi. Agar sizga kanalim yoqmasa, iltimos qilaman, kanaldan bemalol chiqib ketishingiz mumkin. Sizga bitta savol beraman, qadrli obunachilar, qadrli negativchilar. Hammaga ham emas, aynan mana shu savolga javob izlab yurgan obunachilar uchun. Kanal nomi nega sizga xalaqit beryapti? Qayeri yoqmayapti? Shunchaki Qora Ajdarho. Bu multfilmdan yoki kinodan tasavvur qiling. Ishonmasangiz YouTube'ga yoki Yandex yoki Google'ga Qora Ajdarho deb yozing, faqat meni kanalim bilan Qora Ajdarho multfilm kanali chiqib keladi xolos. Boshqa umuman bunday nomda kanal yo'q. Shunday ekan, ushbu kanalda qolaman. Kim qanaqa tushunsa bilmadim-u, qadrli do'stlar, iltimos qilaman. Meni kanalim nomi bilan emas, men chiqayotgan futbol xabarlari, Osiyo xabarlari bilan qiziqing. Imkon darajasida harakat qilaman. Yana bir narsaga to'xtalib o'tmoqchiman, qadrli do'stlar. Men jurnalistika fakultetida 4 yillab yoki 5 yillab o'qimaganman. To'g'ri, ba'zi bir blogerlarga o'xshab, kimdirlardan saboq olmaganman. Shunchaki o'zimdagi bor nutqimdan foydalanib, o'zim yaxshi ko'rgan Osiyo futbolini juda ham yoqtiraman. Ayniqsa shu Yaponiya, Koreya, Qatar milliy chempionatlarini kuzataman. Ana shu chempionatlarga qiziqqan holda kanalim nomini Qora Ajdarho deb va faqat Osiyo va O'zbek futboli haqidagi xabarlarni yetkazaman. Agar kim e'tibor bersa, biror marta Yevropa Chempionlar Ligasi yoki Yevropa haqida gapirmayman. Chunki gapirishim mumkin. Misol uchun Eldor Shomurodov haqida gapiraman. Har holda legionerlarimiz agar Yevropa klublarida to'p surishsa, albatta ular haqida ma'lumot berib, ular haqidagi mavzularni yoritaman. Lekin ba'zi bir blogerlarga o'xshab, Yevropa futboli unaqa, Yevropa futboli bunaqa, u futbolchi bu klubdan unga o'tibdi, 78 million, 30 million yevroga transfer qilinibdi degan xabarlarni men yoritmayman. Chunki ushbu xabarlarni siz har kuni yurgan yo'lingizda ko'rayotgan kanalingizda eshitasiz, lekin Osiyo futbol kanallarini sanoqli blogerlar olib chiqadi. Ularni aytishim shart emas, shularning ichida men ham. Shunday qilib, qadrli do'stlar, iltimos qilaman, meni borimcha qabul qiling, xato kamchiliklarim uchun uzr so'rab qolaman. Menda mikrofon yo'q. Hozirgi vaqtda aynan men bu kanaldan hali daromad olganim yoki daromad ishlaganim yo'q. To'g'ri, ishlayapti yoki ishlamayapti emas, kuniga sent bo'ladi. Hali ochig'ini aytaman, pulim 50 dollarga ham yetgan yo'q. Kanal ochilganiga deyarli 1,5 yil vaqt bo'lyapti. Agar Rossiyadan ko'rib, Rossiya-Ukraina urushi bo'lmaganda kanaldan yaxshiroq daromad olarmidik. Bu ham orzuga ayib yo'q degan orzu. Shunday ekan, Qora Ajdarxoni boricha qabul qiling. Avvalambor meni qo'llab-quvvatlab, hurmat qilib, meni qo'llab-quvvatlayotgan obunachilar, barcha-barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Albatta sizlarni ham albatta duolar qilamiz va eng asosiysi, Xudo xohlasa, kanalimiz obunachilari 50 mingga yetgandan so'ng eng faol obunachilar o'rtasida yaxshi sovrinlar o'ynaladi. Buni niyat qilganman. Inshaalloh Alloh o'sha kunlarga yetkazsa. Shunday ekan, kanalda aktivroq bo'ling. Eng yaxshi obunachilar albatta taqdirlanadi. Faqat
Maqsadim kanalimiz obunachilari 50 mingdan ko'proq bo'lishini xohlab qolaman. Albatta kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Agar do'stu birodarlaringiz bo'lsa ularga jo'natib qo'ying, bizni kanalimizga obuna bo'lishin. Xudo xohlasa imkon darajasida yaxshi futbol xabarlarini, faqat qadrli futbol muxlislarim, O'zbekiston va Osiyo futbol xabarlarini yetkazamiz. Shunday ekan, boringizga shukr, bizni qo'llab-quvvatlayotgan aka-ukalar, opa-singillar, barcha-barchangiz izohlaringizni o'qiyman. To'g'ri, negativlar bor. Bilasizmi, kurayda turmaydigan har xil haqoratli so'zlarni gapirishadi. Endi men ham jahlim chiqyapti. Men ham qanday menga negativ yozsalaring, xuddi shunday javob qaytaraman. Yoki bo'lmasa, kommentariya proverka degan joyni YouTube'ni o'ziga kiritib qo'ysak, sizni yozgan, so'kkaningiz, haqorat qilganingiz birortasi o'qilmaydi, avtomatik o'chib ketadi. Shunday ekan, o'zingizni gunohga botirib yoki vaqtingizni ketkazib, negativ yozmang, foydasi yo'q. Keling, bu yorug' dunyoda bir-birimizni yaxshilikcha taqlid qilaylik, yaxshilikcha tanqid qilaylik, shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Shunday ekan, ushbu kanal o'zgarmaydi. Agar taqdir taqozosi bilan o'zgaradigan bo'lsa, albatta sizlardan maslahat so'rab bu kanalni nomini o'zgartiramiz. Hozircha esa Qora Ajdarho O'zbekiston va Osiyodagi eng tezkor futbol xabarlarini doimo yetkazib borishga harakat qiladi. Yana bir narsani eslatib o'tmoqchiman, qadrli futbol muxlislari. Hali oldimizda eslatib o'tamiz. Yoshlar o'rtasida, o'smirlar o'rtasida, klublar o'rtasida, milliy terma jamoalar o'rtasida Osiyoda katta-katta futbol bayramlari bo'ladi. Shunday ekan, Qora Ajdarhoga obuna bo'lib qo'ying va yana bir narsa, o'zbek futbolida faoliyat yuritayotgan mutaxassis va futbolchilar haqida ham biografiya va ma'lumotlarni berib o'tamiz. Albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, har holda afsus qilmaysiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Meni qo'llab-quvvatlayotgan obunachilar, joningizlar sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarda diydor ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Biz yana gaplashamiz. Omad siz va bizni aslo tark etmasin. Boringizga shukr. Salomat bo'ling.